hozir imtihonda nima aytib bermoqchisiz? Xudinimi? Chizishingiz zo'r ekan-a? Ko'p qavat buklab olamizda. 14 qavatlar. Ikki marta yozmagansiz-ku. Mamutdan tashqariga. Kimisi bambometr. Yana 12 tasdiqlaningiz +1. Mana o'quvchimizni shunaqa asal hujjat tikib ketdilar. Rizi chiroyli chiqdi. Mana kantlarni qo'yganlari Rossiya ham ochgan. Imamnaqa shuni rochkan qilganlar. Готовый deb. И главныйsi choklari yaxshi. Opam rizi chiroyli chiqdi. O'zingizgamidi? Qanaqa turdi o'zingiz? Yaxshi. Buyursin. Молодец. Uyda kimlarga tikib berdingiz? Navaramga. Navaringiz bormi? Voy mashallah. 5 yosh, 2 yarim yosh. Shunaqa yosh ko'rinishadiki, bizning o'quvchilarimiz ko'z tegmasin. Buyursin, yaxshi kunlaringizga yetkazing. Bugun imtihondan ham zo'r o'tdilar, prichom. Zo'r 5+ o'tdi. Yuqsinmi? Yaxshi aytib ikkinchi sinf o'quvchilarimiz imtihon topshirishyapti. Mana daftarlari shunaqa chiroyli qilib yozib olishgan va bu yerda topshirishyapti. Gapiravering. Sentrdan buyog'iga. Aha. 3 ta razmer kelib chiqamiz. Buyog'iga oldi o'yilish uchun. Bu qizimiz Hasan Husanlari bor, 70 ta bolalaringiz bor. 4 ta bolalari bor ekan. O'zlari yana xudini asal qilib tikib olganlar. Bu yerda Hasanga tikibdilar, Husanga qani? Husanniki bitmadi hali. Husanniki hali bitmabdi, lekin esa chiroyli chiqqan, qaranglar. Dvoy chiqdi. Bu ham bitta ekonomda, materiallar arzonga olasiz, zato ko'p barakali bo'ladi. И bu yerda ko'pgina qilib bolalaringizga hammasini tikib berasiz. Mana shu dvoykani necha pulga olamiz o'zi? Kamida 70-80 ming olamiz. Bu qiyitim-setimlardan chiqqanmiz. Shunaqa Andozada hammani qilganda rosa kam material ketar ekan. Agar bu andoza olmasa, bunaqa buklab bichadigan bo'lsa, ko'p ketardi. Andozda rosa kam ketdi. Ekonomiy chiqadi. Bemalol surishtirib chetroqdan chiqaraverasiz. Yaxshi, молодец. Husanga ham kutaman, keyingi dars topib keling. Mamnun bo'lsa. Voy, zo'r. Noldan kelgan o'quvchimiz, umuman kishi bilmasdilar. Mana yaxshi choklaringiz ancha tekislanibdi. O'zingiz bichibsiz, молодец. Averlogingiz yo'q-a uyda? Yo'q, averlogim yo'q. Shunga averlog qila olmadim, ichirtadi, titramaydi-ku. Ha, o'sha trikotaj ekan. Готовый Bu yoqda o'qigan rosa bizga pulus bo'lyapti. Ham kuneli o'qib qolyapti. Ham yerimiz unisiga, bunisiga pul beryapti, maza bo'lyapti ekan. Ana endi navbat 3-smerlarga. Bugun kuni bilan faqat imtihon oldim. O'zi ham rosa ko'p narsa yordim. Shokolad ham yedim, pista ham chaqdim. Ishqilib mani o'qituvchilar tushunadi. Imtihon olish rosa ham qiyin. Gapiravering. Bo'ldi-za, vetichkani tushuntiring endi. Vetichka qo'ying. Shunaqa, lekin Xudoga shukr, o'quvchilarimiz o'ylaganimdan ham zo'r tayyorgarlik ko'rib kelishibdi. Bular bilan birga men ham o'syapman. Har safargi potokimda o'sayotganimni sezyapman. Qoyil qolaman, Xudoga behisob shukr. Juda ham zo'r imtihonlar topshirib olishyapti. Eng asosiysi asos andizani topshirishyapti-da. Bu qiyin andiza, qaranglar. Shuni topshirishyapti. Молодцы. Bugun Havas Fashion'da imtihon. Xudo xolisa birinchi o'quvchimizdan boshladik. Shunaqa chiroyli chizib olibdilar, qaranglar. Rassom ekanlar. Asal chiqqani, yozuvlari ham bir chiroyli ekan. Ketma-ket andazalarni chiroyli qilib konspektlar qilib olganlar. Bu yerda fayl to'lib bizda andazalarni ham mana shunaqa birinchi tikkanlari, to'g'ri choklari, esdalik uchun qolgan, sal qiyshuvroq, keyin уже hozir tekislari zo'r bo'lgan. Shalvar andazasi, bu yoqda yonichoqli shalvar, shimmiki, hamma andazalar mana shunaqa qo'yib ketishadi. Ertaga meni o'rnimga bular gapirib turadi. Shuning uchun mana shu narsalarni qilinglar deb majburlayman o'quvchilarimga. Qani? Hozir xudini andazasini qilyaptilar, ketma-ket. Birinchi razmeri qayerdan topib olamiz? Birinchi belgidan anaqa belgisi uzunligini qo'yib olamiz. Razmeri 2 ga bo'lib. O'sha razmer qayerdan keldi? Razmeri 2 ga bo'ldi. Agar kengroq bo'lishi qiynamaymi? So'ravering. Qo'yib olib, kapishon olamiz. Kapishonni beramiz.
olgan bo'lsa, misol uchun 25. O'shani o'rtasini topasiz. Ertaga 3 ko'tarilib, keyin bunaqasiga orqa bo'yni bunaqasiga, xo'p? Buni kichkinaroq bo'lib qoldi. Yaxshi. Bebe, bu andazini ertaga bemalol shunday ochib ichib ketaveradi. Ham tikib, dars tayyorlanyapman imtihonga. Tomonini qilaman. Orqa tomonini qilaman. Ko'ksarni ko'tarilgan hisobiga. Shalvarlarni qaraydi, firmani yo'q. Kim mashina olsanglar o'zim olgandek xursand bo'laman. Qanaqa chiroyli chiqqan. Asal. Noldan kelgan ko'chimizni mustaqil mana qizlariga tikib beribdi. Biz chiroyli qilib. Ishdan chiqib, uyimizni ko'rgani adas Ranoxon bilan keldik. Bolalar Pachimuchkaga ketishgan darslariga. Nima demoqchiman, sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Sababi bizdan ham ko'ra sizlar tezroq bitsin deb bitishini kutyapsizlar-da. Uyimizni tezroq bitsin Shahnozaxon. Sizdan ham ko'ra men oshiqib ketyapman deb yozayotganlar rosa ko'p. Men o'zim qanaqa hayajonlanib ketyapman. Qachon mashtam bismillahirrohmanirrohim deb kirib, mazza qilib yashaymiz. Assallar. Ay, jonim meni. Shunaqa o'zimizga ham rosa tezroq bo'lsin deb yotibmiz. Endi xudo xolisa sekin chiroyli qilib bitirib olsak, marra bizaniki. Oho. Ishlar avjida-ku. Bu suv o'tmasligi uchunmi? Suv o'tmasligi uchunmi? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, Xiyorik, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Ahad aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tuzumsiz? Oho, aytolmas, saroy qilyapsizlar-ku deb. Rosa ochilibdi. Ranglardan keyin ochiladi. Mana bu yoni kafelari ham bitgan. Charchamayapsizmi, xolajon, yaxshimilar? Uydagilar. Dada? Orasiga svet qo'yish. Svetli bo'ladi, yana ham ochiladi. Xudo xolisa, qovuq qo'yganmi, chiroyli bu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tepaga qarab ishlash ham o'zi bo'lmaydi. Mashta yoqadi, mashtaga chiqaveraman har safar.